الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. روزدار كشي ارتلب سهرلگیدن کین آغز یابگنیدن کین تا آغز آچشه دیگن دورگچه بولگن حالت دیگه وقتنه روزدارلیک حالت دیگلده. انا شو آغزنه نیت قلب یابلگن دوردن تا قیتا آغزنه کچک پید شام نماز وقت کرگنده آچش گنچه بولگن مدت دی ایچی ده روزدار کشه قصدن برار بر نرسنه یسه هم روزاسه بزلده هم بر کنیگه 60 کن کفارت و بر کن قضاسه بلن 61 کن تو بیرش کرک بولده. Ammo ro'zador kishi ro'zadorlik paytida unutib, esidan chiqarib, ro'zador holatida biror taomni yoki biror bir ichimlik suvni iste'mol qilib qo'ysa, ro'zasi ochilmaydi. Chunki bu unutgan holatda qilgan bo'ladi. Bunga payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurlariga bir sahobiy kelib savol so'ragan hadislari bunga dalil bo'ladi. Rasululloh alayhisolatu vasallamning oldilariga bir sahobiy kelib aytdiki, "Yo Rasululloh, men ro'zadorlik paytimda bilmasdan taomlanib qo'ydim. Shunda nima bo'ladi?" deb so'raganda Rasululloh alayhi salatu vasallamning mashhur hadislari bor. "Innama at'amakallohu va saqok." Seni Alloh taolo o'zi taomlantiribdi, seni o'zi sug'oribdi deganlar. Demak, bu Allohning ziyofati. Mana shu holatda demak ro'zador odam o'sha esiga kelgan paytda o'zini to'xtatib oladi, og'zini chayadi, og'zidagi yutmagan holatdagisini tashqariga tupurib, o'shatdan boshlab yana ro'zasini tutib ketaveradi. Ya'ni ro'zasi ochilmagan bo'ladi, ro'zasi roza o'rniga o'tadi.